nefsimiz soragan narsani hiç qachon sindirayotganimiz yo'q. Falon joyda osh damlayapmiz, choyxonada ketdik. Falon kuni o'tiramizsek nafsimizni istagini sindirayotganimiz yo'q. O'shani albatta bor qilyapmiz. Falon narsani yeyapmiz, falon narsani qilyapmiz. Lekin Robbimizning so'zi sinib ketaversinmi? Aqimis sola namoz o'qib bandamsa uni so'zi sinib ketaversinmi? Mana hammanglar bir-biringlarni taniysizlar. İmomilarni taniysizlar, domlalarni taniysizlar, jamoatni, mahallani taniysizlar. Mana domlalarimiz erta bilan bomdodda agar kecha bugun chiqmagan insonlar, bugun chiqmagan insonlar ertaga bomdod namoziga chiqsa, ertaga bomdod peshinni o'qsa, bilinglarki Xudo mana shu joyda ularga hidoyatini berdi. Jannat yo'lini berdi. Chiqmadinglar, chiqmaganinglar uchun, o'qimaganinglar uchun ki dünyada o'zingizlarga la'nat etasizlar. Ya vaylatana ma li hazal kitabu la yughadiru saghiratan va la kabiratan illa ahsaha. Qo'liga namoyi amolni olgan banda do'zax bo'lsin mana bu kitob egasiga. Mana bu namoyi amol egasiga la'nat bo'lsin. Bu qanaqa kitob? Barcha gunohlarimni hammasi katta-yu kichik oshkoray baxtli qilganlarim yo'q o'zingizlarga la'nat etadigan kun bor. Agar bugun o'qimasanglar, bugun ichish tashamasanglar, bugun sigaretni tashamasanglar, bugun nosvoyni tashamasanglar hech qancha o'tmaydi. Yillar keladi, 3-4 yil, 5-6 yil shu bugun tashamaganinglar uchun o'zingizlarga la'nat etasizlar. Shu Nurullokani to'yida tashasam bo'lar ekan, Akbarjonni to'yida tashasam bo'lar ekan deb o'zingizlarga la'nat. Dunyoda ham etasizlar, oxiratda bu shu gapim javob mana shunga. Men sizlarga namoz o'qinglar deyman. O'qinglar. Sizlardan iltimos qilib so'ramoqchi edim. O'g'lim Mahmudjonov Sulton Murod 1 yoshi 5 oylik bo'ldi. 1 yildan beri kasal davolab kelyapmiz. Gidrosefaliya deb diagnoz qo'yishgan. Buni Hindistonga olib borib davolab kelishimiz kerak ekan. Qo'l oyog'i harakatlanmaydi. O'zi bemalol nafas ololmaydi. Mana traxostoma degan trubka qo'ygan. Shu bilan nafas oladi. Buni tez-tez tozalab turamiz apparatda. Shunga murojaat qilib, iltimos qilib so'ramoqchi edim. Sizlardan shu bolamga yordam berib oyoqqa turib ketishi uchun yordam beringlar. Yaxshi insonlar. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Shu bolam tuzatib oyoqqa turg'izishim uchun sizlarni ko'magingizga muhtojman. Iltimoslardan yordam beringlar. Mening ham bolam tengdoshlariga o'xshab yugurlab yurib yurishini xohlayman. Yurishini. Shu bolam tengdoshlariga o'xshab yursin. Yugursin sizlarga o'xshab. Bu ham saxovatli inson bo'lib, katta bo'lib yurtimizga xizmat qiladigan bola bo'lsin iloyim. Inshaalloh.